Birinchi ish nima bo'lgan? Barda promotion bo'limi ishlaganman. Stakanlarni yuvib boshqa qilib, ko'tarilib. Byudjet qanaqa bo'lgan mana shu loyihani? Katta summa. Aytamiz. Lekin qiziq juda ham. Qiziq bo'lsa, savol bermasiz. Toshxonani ko'ramiz hozir. Tandiringiz bormi? Men aliga krizis paytiga to'g'ri kelib qoldim. To'g'ri vaqt tanladingizmi? Restoran ochishga? Da. O'zingizga ishonasiz? Da, 100%. Boshlasan osh. Qancha daromad topaldingiz? Dastlab ishda. Kengiz olib o'tiring. Siz yaxshi bo'lardi ekan. Zo'r, zo'r. Zo'rda hamma yo'q zo'r. Hamma subyektivchilarga Dubaydan salom. Endi subyektivda asosiy ko'rsatuvlarimizdan tashqari qiziqarli insonlar bilan suhbatlar o'tkazib borishga harakat qilamiz va birinchi mehmonimiz Food and Beverage sohasida, ya'ni umumiy ovqatlanish sohasida 18 yillik tajribaga ega bo'lgan va Dubayda 10 dan ortiq restoranlarni muvaffaqiyatli yurgizgan va nihoyat The Palm Jumeirah, ya'ni shu Dubaydagi mashhur palma shaklidagi suniy orollar eng chiroyli nuqtalaridan birida o'zini shaxsiy o'zbekona restoranini ochgan hamyurtimiz Mirzaka Hafizov bo'ladilar. Hozir men sizlarni Zo'r restoranga olib boraman. Yo'q, maqtash boshlamadim. Shunchaki restoran Zo'r deb nomlangan. Assalomu alaykum. Sizga qanaqa istamsiz? Sizlarga yaxshimi? Shartingizmi? Obzor qila olamizmi restoraningizni? Bo'ldi. Demak, qarang, bu bizda oilaviy terrasa hisoblanadi. Aha, mana manba. Ha, da, mana bu polni mana shu territoriya biz oilaviy terrasamiz. Aha. Albatta oilaviy insonlar bolalar bilan kelib o'tirib, fantan shouni ko'rib, maza qilib dam oladigan joylar. Aha. Keyin bu yerda biz kichkina bozorchamiz. Bu yerda. Ha. Aha. O'z sarv sabzi, o'zimizni bodringlar. Aha. O'zimizni masalan mana sabodalar, mayizlarimiz. Sekin-sekin buxorda xudo xohlasa. O'zbekistondan olib kelingan? Da, mana bu mayiz pistalarimiz O'zbekistondan olib kelingan. Ba'zi bir nimalar O'zbekistondan. O'zbekistonda bor yo'qolgan narsalar. O'zimiz mana yong'oqlarimiz. Aha. Gresskiy orex. Da. To'g'ri? Da. Yeb ko'rsa bo'ladi? Da, bemalol. Xudo xohlasa bahorda uje sezonda ko'proq mahsulotlar olib kelib, to'ldirib xudo xohlasa. O'zimizni bunda reklama qilamiz. Так, demak. Bar. Aha. Bizda bar, choy, kofe, sejir soplar, hammasi mana shu yerda. Mashta qilinadi. Da, mashta chiqadi. Tashqariga pastdagi etajlar ular. Kofe ham, kofe chasi. Yo'q, hozir emas. Yo'q. Bu naqshlamani o'zbekcha qilingan, to'g'rimi? Da, bu o'zimizni qadimiy Samarqand, Buxoro sillarida qilingan nimalar. O'zimizni restoranni dizayni polni partnyor ekanamiz. Ishlab chiqarganmiz. Bu dizayn masalan bizni atlasga o'xshab ketadi, lekin bu dizayn hech qayerda yo'q. Biz spetsialni o'zimiz ishlab chiqardik shuni. Aha, maxsus. Da, maxsus. Biz uchun. Bu ranglari, bu ranglar konechno topiladi, но ma bu именно mana shu dizaynni biz o'zimiz ishlab chiqardik. Dubayga sayohatimizdan oldin Fors ko'rfaz qirg'og'ida joylashgan bu mamlakat haqidagi taassurotlarim umuman boshqacha edi. Chunki hozirgi kunda Dubay super avtomobillar, osmono'par binolar, boylik va hashamat ramziga aylanib ulgurgan. Lekin uncha-muncha sayohlarni oyog'i tegmagan joyga borib, o'z ko'zim bilan ko'rganimdan keyin o'zimizni maqola esimga tushib ketdi. Har yerni ham qilmagan orzu, har yerda bor tosh tarozi. Yaqin kunlarda subyektivda aynan shu mavzuga atalgan katta material chiqadi. O'zimman bu galgi sayohatimizdan juda ham ko'p taassurot va bilim bilan qaytdim va shu narsaga bir marta ta'min bo'ldimki, inson har doim sayohat qilish kerak. Sayohat bu fikrlashimizni o'zgartiradi va dunyo qarashimizni kengaytiradi. Sayohatda bo'lsa, avia sales ilovasi orqali qilish juda ham qulay. Demak, shunchaki kerakli sanani belgilaymiz, ketadigan joyimizni tanlaymiz va avia sales bizga eng arzon chiptalarni topib beradi. Videoning ostidagi havola orqali Avia Sales ilovasini yuklab olish ichingizdan chiqmasin. Biz bo'lsa Palm Jumeirah'ga qaytamiz.
Aviasales. Kassadan tezroq. Mirza aka, The Palm Jumeira, Atlantis The Palm. Atrofda ko'plab raqobatchilar. Sizni umumiy ovqatlanish sohasida tajribangiz qanaqaligini bilmagan odam aynan shu yerda restoran ochganingizga skeptik ruhda qarashi mumkin. Lekin siz 18 yillik tajribangiz bor bu sohada. Lekin shunaqa bo'lsa ham nimaga aynan shu lokatsiya tanlagani haqida aytib bera olasizmi? Bizasizmi? Masalan, agarda 1 yil oldin, deylik 2019-18 yillarda mana shu lokatsiya bor, mana shu yerda restoran oching deganda, men unamasdim. Men yo'q, men qiziqmas deyardim. Nimaga? Chunki bitta mana shu attraksion yo'q edi. Chunki mana bu fontan yo'q edi. Mana bu fontan yo'q edi. Ya, fontan ochilganiga masalan 4 oy 5 oy bo'lgan bo'lsa, bu fontan palmani dinamikasini o'zgartirdi. To есть palmani destination sifatida polniy Dubaydagi dinamikasini o'zgartirdi. Chunki bu fontan dunyodagi eng baland fontan. Ikkinchidan lokatsiya zo'r. Lokatsiya fontanning hisobiga i vid hisobiga lokatsiya juda yaxshi lokatsiya. Eng asosiy prichinalardan yana bittasi palmada i palma atrofida Dubai Marina bor, tam GLT bor, keyin mana shu Emirates Hills, mana bu mana shu territorial geografik lokatsiyada albarsha bizni eski Sovetski Soyuzdan chiqqan millatlar juda ko'p yashaydi. Da. Masalan, Palmada juda ko'p ruski yozishni odamlar yashaydi. Marinada juda ko'p, GLTda juda. O'shani hisobiga olib, o'shalarni hisobiga olib, shu lokatsiyani tanladik. Lekin bu yerda tushunishim bo'yicha joylar qimmat. Qayerda qimmat? Qarang, bu yerda tushunishim bo'yicha mana har xil siz bilan boya gaplashdik, har xil restoranlar bor, har xil millatlarning restoranlari bor. Bu yerda olish qiyin bo'lmadimi? Chunki mana juda ham zo'r joyda joylashgan, zo'r restorani. Bunga qanaqadir qo'shimcha pul to'lamadingizmi? Men Dubayda уже почти 12 yildan o'tdi, shu yerda yashab yuribman. 2008 yili kelgan bo'lsam, i Nahil management bilan уже menda отношение bor. Nahil bu shu joyi Palmani developerlar. Undan tashqari ular любой konseptni olib, da, davayti demaydi. Ularga konsept, ularda strategiyasiga, vizioniga to'g'ri kelish kerak. To есть bular qara biz prezentatsiya qildik. Biz o'sha o'zlarini komitetlari bor, komitetlarga kirib prezentatsiya qildik. Biz mana shunaqa milliy o'zbek restoranini ochmoqchimiz deb prezentatsiya qilib, o'zimizning milliy taomlarimizni, o'zimizning O'zbekiston tarixi haqida, ipak yo'liga bog'liq bo'lgan joylarimiz haqida gapirib prezentatsiya orqali o'zimizni restoranni pozitsioniravanie qilib berdik. Ular keyin ko'rib chiqishdi, ko'rib chiqib, ular ham tushundi, что на самом деле Palmada unaqa restoran yo'q. Bu birinchi milliy o'zbek restoran i o'shlarni inobatga olib, i bizni optimizni inobatga olib bizga ruxsat berishdi. Lekin bunga qo'shimcha pul to'lashga to'g'ri kelmadi. Определённый nima deydi? Apriziyonda odamlar bilan kelishuvga borildi. Kelishuvga kelib, lekin pul to'langan yo'q, yo'q. Pul to'lamadi? Yo'q. Отдельно hech qanaqa pul to'langan yo'q. Chunki tushunishim bo'yicha mana hozir oldingizda bo'sh joy yo'q boshqa? Yo'q. Yo'lada? Yo'q. Va juda ham zo'r joy olgansiz-da? Da, da, da. Nasib qilgan sizga. Alloh aytganidek. Dizayn qilinganda современный o'zbek современный restoran bilan o'zimizni milliy restoran traditsiyalarimizni birlashtirishni harakat qildi. Ha, uyg'unlashgani. Да, то есть современный встречает историю, да? Вот вашу очень много ходили. Микс қагансыз, да, уйғонлаштырғансыз бірге. Мен бұл освещениелер көрсеңіз, мен бұл лампаларды көрсеңіз. Бұл полностью современный мебель, бұл абу деволды қарайсыз, уже историяға кіріп кетесіз. Да? Ашқана көреміз қазір. Ашқана. Қасында сізді кепке бар. Мақсыз бас киімдерін киіп алды, ашқанаға кіріп үшін. Сомса. Тандырыңыз бар ма? Бізде тандырымыз бар. Аха. Бізде тандыр бар ма үшін, бізде сомса үшін. Ага. Нима лесом са була? Курица, говядина и горячая. Ага. Торфу сом са мы?
kartoshkalar emas da? Yo, kartoshka emas, nov avashni solsamiz. Avashni bor. Avashni. Bu yerda garachi zona deyiladi, issiq ovqatlar pishiradi. Bir yerda mangalimiz, bu yerda polni shashliklar, o'zimiz. Ha, eng asosiysi osh qattiq qilinadi. Osh. Osh. Ha, osh. Osh bo'lsa, osh. Men hozir ko'pincha oshga borganda shunaqa yo'lsiz sizdiraman. Shuning bo'yicha hozir Zo'r restorandan tashqari yana ikkita loyihangiz bor. Bramble. Bramble bor. Bramble bor, Cocktail bor va to'g'ri aytayotgan bo'lsam, Aka. Aka, правильно. To'g'ri aytdim-a? Ha, bu Tokyo stilidagi kechki lounge. Da. Bor. Restoran lounge. Da, restoran lounge. Hozir mana siz o'zingizni kompaniyangiz ochgansiz, ya'ni Orzu Hospitality Group. Bunda bitta sherik bilan ishlaysiz. Sir bo'lmasa, sherigingiz kim? Mashhur odammi yo'q? Yo'q, mashhur odam emas, o'zimga o'xshagan o'zbekistonlik bola. Ismi Pavel. Qanaqa? Pavel. Pavel, o'zbekistonlik. O'zbekistonlik bola. Pavel bu yerda 16 yildan beri yashayapti o'zi. O'zi restoranni sohada ishlaydi o'zi ham. И buni birgalikda mana shu restoranni ochishga o'tgan yili o'tirib maslahatlashib nima qilding, shu qanchadan beri tanishsiz? Bir yildan o'tdi, уже почти 2 yil. Bir yil. Bir yil bor yo'q, bir yil tanish bo'lgan bo'lsangiz ham, lekin birga katta loyihalarni boshladingiz. Da, chunki masalan, men to'g'risini aytsam, tadbirkor Anton Viner bilan ishlaganman, da. Ochgansiz buni Orzu Hospitality Group deb bo'ladimi? Yo'q, Anton Viner bilan u haqida yana gaplashamiz, mayli. No, uni hech qanaqa aloqasi yo'q. Aloqalari yo'q. Umuman aloqasi yo'q. Aha, tushunarli. A bu yerda mana byudjet qanaqa bo'lgan mana shu loyihani? Byudjeti qanaqa byudjet? Строительство, nima byudjeti? Mana shu 0 dan shuni och bo'lgungacha bo'lgan. Da, katta summa. Katta summa, no. Taxminan qanaqa summa? Apizoni katta summa. Aytamiz. Lekin qiziq juda ham. Yo'q, qiziq, конечно, qiziq. Qiziq bo'lmasa savol bermasdingiz. Bu 7 xonali sanmi? 58 xonali. 6 da, 7, 6 7. 7 xonali san, dirhamda. Da, da, da. Aha. Tushunarli. Sherigingiz bilan qanaqa kelishuvingiz? Kelishuvimiz 50-50 da, biz qo'yamiz da. Tushunarli. Hozir Mirzaka bilan Aka restoranni ko'rishga ketamiz, hali ochilmagan. Yaqinda ochiladi. No, bizaga eksklyuziv sifatida hozir ko'rsatmoqchilar. Mana bu yerdan shunda qarama-qarshida joylashgan Atlantisa e'tibor bergan bo'lsanglar. Bu yerda biraz 80-yinchi yillarni anaqasa, atmosferasi beradigan. Sena ham bor bu yerda. Sizni CV'ni ko'rgan odam wow deyaradi, chunki ishlagan kompaniyalaringiz ichida Emirates Leisure Retail, Intercontinental Hotels Group, Jumeirah Group, Bulldozer Group, Viner Group va bular haqida albatta gaplashamiz. Lekin mana birinchi navbatda qiziqtirayotgan narsa bu hammasi nimadan boshlangan? Ya'ni mendagi ma'lumotga ko'ra siz Londondagi Sheller universitetida xalqaro munosabatlar fakultetida o'qigansiz, 2003 yilda bitirgansiz, lekin 2002 yildan boshlab ishlash boshlagansiz. Londondagi Red Barda. Nima ish qilgansiz? Shu birinchi ishingiz nima bo'lgan? Birinchi ishim barda pomoshnik bo'lib ishlaganman. Aha. Birinchi ishim barda pomoshnik. Yordamchi bo'lib ishlagansiz. Yordamchi bo'lib ishlaganman. Birinchi ishim bu o'sha Red Barda, o'sha barmenlarga yordam berib, tam yonida yurib, ish o'rganib, tam stakanlarni yuvib, boshqa qilib, ko'tarilib, barmen bo'lib, keyin assistent menejer boshqa bo'lib o'sib shu nimaga kelganim. Lekin bu restoran sferasi bu qonda bor narsada bu. Chunki onam tarafdan dedushkam oshpaz bo'lganlar. Da, restoranda o'zlarini choyxonalari bo'lgan. Hozirgacha o'sha choyxonalari ham bor. O'sha yoshligimizda
shanba yakshanba masalan bobushka deyishgan ko'rgani borganimizda pastanda yonlarda yugurib yurardim, tog'larimda oldlarda yugurib yurardim. O'shanda balki o'sha qondan o'tadi deyshadi-yu, shunaqa shakllikda. Da. Tushunarli. 6 yil ishladingiz Londonda? Da. Yo'ni ko'tarib ola qolaman, menga shunaqa qulayroq-da. 6 yil ishladingiz Londonda, keyin 2008-yilda Dubayga keldingiz. Nega aynan Dubay? Birinchidan bu bizi uyga yaqin, to'g'rimi? O'zbekistonga yaqin. Da, O'zbekistonga yaqin i asosiy причина уже Londonda уже vizani qilish unaqa oson emas, уже рабочий виза qilish kerak boshqa narsa, уже qiyin narsa edi. O'shani hisobga olganda Birlashgan Arab Amirligi o'sha nimaga to'g'ri kelish i asosiy причина bu bitta kollegam, o'sha biz bilan oldin Londonda ishlagan kollegam meni ishga chaqirdi bu yerga. Bu yerda o'sha Palmada Emirates Retail kompaniyasida o'sha mana shu Palmaning o'zida Shoreline Apartments bor, o'sha yerda restoranlar ochilgan. O'sha yerga ispanskiy restoran ochyapmiz dedi, o'shanga assistent general menejeri kerak deydi. To есть o'sha mani opitimni bilib, o'shanga taklif qildi. O'sha birinchi ishim Emirates Retail. U paytda lekin mana Dubay hali unaqa rivojlanmagan bo'lgan 2008-da, to'g'rimi? Yo, 2008-yil Dubay rivojlangan bo'lgan, lekin men haligi krizis paytiga to'g'ri kelib qoldim. To есть real estate biznesi krizisga kelgan paytida to'g'ri keldi. 2008-yili dekabr oyida restoranni ochgan bo'lsak, 2009-yil yanvar oyida уже ko'p odamlar ishini yo'qotdi, ko'p odamlar уже ishsiz qoldi. Но тем не менее biz уже ishimizni nima qilib, to'g'ri, hozirgi Dubay emas. Masalan, bu point yo'q edi unda, даже речь не могло быть, да? Но Burj Khalifa yo'q edi. Burj Khalifa hali qurilib turdi. Metro yo'q edi, Dubay metrosi yo'q edi. То есть, да, unchalik rivojlanmaganda infrastruktura hisobiga. Demak, sizga yaxshi taklif kelgan tanishingizdan va siz bu yerga kelgansiz. Aha, tushunarli. Но o'shanda ham taklif kelgan taqdirda ham o'sha ishga olish protsesslaridan o'tganmiz, intervyu o'shalardan o'tib, keyin ishga olingan. Bu yerda qarang, tushunishim bo'yicha asosiy oshpazlar o'zbek bo'ldi, to'g'rimi? Hammasi o'zbek. Hammasi o'zbek bo'ldi. Hammasi o'zbek bo'ldi. O'zbekistondan kelishgan? Hamma O'zbekistondan. Lekin siz qarang, bungacha baribir o'zbek oshxonasida ishlamagansiz-ku, ya'ni ularni siz aynan shu zo'r restoran uchun olib keldingizmi? Da. Aslında kolektif Özbekistan'dan geldi. Ha, Özbekistan'dan geldi. Aslında birlikte kolegalarımız Oşpaz'da Dubai'de işledi. Aha, aha. Opit var, Dubai'ski opit var. Peki ofisantla çünüşün boyu için harika türlü yıkıl millet vakilleri. Da, da, da. Bizde bu restoranda aslında ovası bu kuhya. Da, bu bizim milli tonlar. Doğru mu? Bizim milli tonlar. Faqat o'zbeklar uchun. O'zbeklar qila oladi uni faqat. Davosi uchun qila oladi. Daromiga yetkazib to'g'ri. Dekabrdan. Yo, ungacha yetmoqchi bo'lgan Dubayda ishlamagansiz? Yo'q. O'zbekistondan kelgansiz? Rayhonda. Ha, Rayhonda. Oo, ana. Lag'mon nima ishda qilasiz-da? Lag'mon lekin rostdan ham zo'r qilar ekansiz-da. Xamir o'zingiz cho'zasizmi? Ha, ishda bo'ldi. Bolna o'zingiz cho'zadi. Ha, mana. Kabob. Shashlikler. O'zi ko'mir shunaqa dumaloq ko'mirmi? Yo, aslida shunaqa. Bambuk ko'mir deyiladi. Ha, bambuk ko'mir va shunaqa bo'ladimi? Press qilinadi. Ha, shunaqa shakl. Aha. Uzoq yonadi, yaxshi. Assalomu alaykum, qanaqa soka? Charchamsizmi? Qatta osh qilgan soka? TTZ-da muni sen milliy taomlarni osh qilgan. Qatta? TTZ-da muni. Ha, TTZ-da. Ha, zo'r. Ungacha O'zbekistonda ishlagansiz, to'g'rimi? Hayotda qaysi qatta ishlagansiz? Men 20 yil Moskvada ishlaganman. Ha, Moskvada. O'rik ishlaganmisiz? Antoviner. Aha, aha. Hozir bu yerda yana qatnashib. Aha, davom ettirasiz. Zo'r, zo'r. 20 yillik tajribangiz bor. Aha, undan O'zbekistonda oldin ishlamagansiz? O'zbekistonda ishlaganmisiz? Rayhonda. Ha, oldi. Bir o'zi o'sha bizlar shogirdda ishlagan hozir. Aha, aha. Shogirdda bu, mana bittasi mana ko'rdingiz, o'zimiz ham. Ha, zo'r qadacha qilganlar o'kizik. Qolgan shogirdlar bo'sadi, o'tadi. Xudo xolisa. Yo, lekin zo'r pada chiqmaydi, aka. Boyga ovqat nima o'sha nomi? Afganski kazan. Afganski kazan. Taomi nomi shunaqa? Afganski kazan.
Shoxsaroyda, Yunusobod degan. Yunusobod. Ha, to'yxonada. Eshigidagi restoranda. Ha, eshi anaqaniki, Aleksandr Arlov. Arlov. Bu yerda anaqa yaxshiroqmi sharoitda? O'tgan nisbatanmi? O'tgan nisbatan. Bu yerda yaxshiroq. Bizda endi qanaqa hammasi ta'minlangan yotoqlar. Ha, ertadan avtobus olib keladi o'zi. Ertalab olib keladi, kechqurun olib tashlaydi. Chunki bizda oshiqcha unaqa rasxodlar yo'q-da, chunki qiyinchilik yo'q. Hammasi yaxshi. Yaxshi, zo'r. Ishlaga omad, aka. Rahmat. Charchamaydi. Rahmat. Mana sekin oshxonadan chiqib ko'ramiz. Assalomu alaykum, aka. Qarang, charchamasiz. Mirza aka, o'zi mahsulotlar mana o'zbek oshxonasi bo'lgani uchun qancha mahsulot O'zbekistondan olib keltiriladi? Yo'q, bu yerda hammasini topsa bo'ladimi? Yo'q, aslida mahsulotlarimiz mana shu oshga ketadigan mahsulotlarimiz. Go'shtdan tashqari, ishte hammasi O'zbekistonda. Yo'q. Mirza aka, siz 3 yil davomida Bulldozer Group'da ishladingiz. Ya'ni Bulldozer Group bilmaydiganlar bo'lsa, bu mashhur restorator, yirik restoratorlardan biri Aleksandr Arlov kerak ishli, uni dunyo bo'yicha 100 ga yaqin restoranlari bor. Qanaqa qilib o'zi rusiyzabon community ichiga tushib qoldingiz Dubayda? Qanaqa tanishib qoldingiz? Qanaqa Bulldozer Group'ga kirib qoldingiz? Men Bulldozer Group'ga ishga kirishidan oldin Abu Dabida Intercontinental gastinisasida food and beverage direktor sifatida ishlab yurgan paytimda telefon bo'ldi. Bir telefon, ayol telefon qilib shunaqa Aleksandr Arlov siz bilan gaplashmoqchi. Qaysi Arlov? Birinchi haligi tushunmadim. Keyin tanirmadingiz bu paytda? No, Bulldozer Group haqida, конечно, tanirdim. No, men hali ahamiyat bermadim-da. Keyin ertaga dedi, Skype orqali dedi, shunaqa Bulldozer Group asoschisi Aleksandr Arlov siz bilan suhbatlashmoqchi. Bu adashmasam 2016-yil. Da, 2016-yil avgust oylarida telefon qildi. O'sha orqali o'shandan keyin bir 2 marta 3 marta suhbatlashdik. Chunki u o'zi Moskvada edi. Shu. Ma'da ishlab ketdi. Men undan so'radim, men haqimda qaytdan masalan informatsiyaga egasan, qaytdan eshitdingman desam, o'sha headhunterlar bo'ladi. O'shalar bir ikkita tanishlari Birlashgan Arab Amirligida restoranlar bor. O'shadan rekomendatsiya bo'lgan. Kimligini hozirgacha bilmayman. Yo'q. Qanaqa ishladinglar? Zo'r, maza qildik. Aleksandr Arlov uchun shun bo'yicha xarakterlari og'irroq. Da. Tekis 100 ga yetadigan, hamma o'ylayotgan gaplarni. Xuddi shunaqa inson. Ular bilan shaxsan ko'p ko'risharmidinglar? Shu ishlagan paytingizda? Yo'q. Biz qanaqa ko'rishardik, lekin har kuni kontaktda edik. Har kuni telefon zvonok, har kuni там WhatsApp gruppalarimiz bor, o'shalar orqali gaplashiladi. Bir haftada bir marta там совещание qilinadi. Dubayga kelganda обязательно каждый день, hali har kuni ko'rishib gaplashiladi. Qiyin bo'lmadi ishlash? Yo'q, nimaga qiyin bo'ladi? Haligi odam ishini bilsa, конечно, определённые рабочие nimalar momentlar bo'ladi, haligi disagreementlar bo'ladi, da bir-birini tushunmaydigan nimalar bo'ladi. Но это нормально, как бы. Без проблем. Без проблем. O'tdan nima ketdingiz Bulldozer Group'dan? Chunki Anton Viner ish taklif qildi. Anton Viner. Anton Viner uni ham bilmaydiganlar bo'lsa, bu milliarder Alisher Usmonov o'g'li hisoblanadi. U ham juda ham yirik restorator, tadbirkor. Anton Viner ish taklif qildi. Da. Anton Viner. Va u taklif yaxshiroq edi sizga. Yo'q, gap yaxshiroqda emas. Просто biz уже Bulldozer bilan Aleksandr Arlov bilan уже 2,5 yil, почти 3 yil birga ishladik i уже men o'zim sezdim, что menga yangi nima kerak, challenge kerak. O'shanda Anton Viner nimaga chiqdi, связga chiqdi, ko'rishaylik dedi, ko'rishdik. Dubayda ko'rishdik, birinchi marta ko'rishib. Shu ishi bilan o'zimizni milliy artistlarimizni masalan ishlarida bu.
Bu yerda qarang, narx ham ko'rsatilgan 700 dirham. Bu sotiladi demak. Da, ha. Mehmonlar kelib buni qarab, to'g'ri kelsa sotib olsa bo'ladi. Sotib olsa o'rniga boshqa olib kelishadi. Biz shunaqa qilib o'zimizni milliy artistlarimizni, xudojiklarimizni, rassomlarimizni qo'limizdan kelganicha qo'llab-quvvatlaysizlar. Mirza aka, mana hozir mana oshxonani ko'rdik. Da. Agar sir bo'lmasa, oshpazlar qancha oylik olishadi? Tak, oshpazlar har xil oylik olishadi. Misol uchun qanchadan qanchagacha desak bo'ladi? Tak, hozir to'g'ri informatsiyani sizga bera olmayman, lekin bizning oyliklarimiz masalan Dubaydagi srednyi uryin bor-ku, o'sha srednyi uryindan ozgina balandroq. O'rtachadan balandroq. O'rtachadan balandroq olishadi. Nega? Chunki bizning povarlarimiz buni ingliz tilida aytganda speciality chef deyiladi. Ular spetsialni talantli povarlarda, ular haliga masalan endi boshlayotgan povarlar emas, ular o'zi ustalar. O'zini pozitsiyasiga bo'lgan ustalar, masalan, somsachilarimiz o'zi usta, oshpazimiz usta, shashlikka atelye komanda, har bitta seksiyaning o'zining ustalari bor. Shuni hisobiga olganda biz Dubay o'rtacha oylikdan ozgina baland. Aha, demak, qarang, oylikdan tashqari ular tam accommodation deyiladi, ya'ni nimalar beriladi? Biz masalan, kollegalarni ishga olib kelganimizda bular bizning mas'uliyatlarimizda, biz obязанныймиз, biz ответственный odammiz deb ularga. Biz ответственный ularga жильё предоставить, страховка, медицинская страховка. Undan tashqari, masalan, 2 yilda bir marta biz o'zimiz bilet olib beramiz uyga borib. Borib kelishga? Da. Undan tashqari dam olishadi. Biz specialni o'zimizni bolalarimiz uchun yangi zdaniya oldik. Accommodation. Hali hech kim yashamagan. Villa? Yo'q, apartament. Accommodation. Accommodation. Yangi accommodation. Hech kim yashamagan. Ayollarga отдельный sport zali bilan, ayollarga отдельный basseyni bilan. To'y bizi vazifamiz, bizi yurtdoshlarimiz bilan ishlayapmiz. Ular nafaqat ishlasin, dam ham olish kerakda, chunki ular ishlasa, hali dam olishiga vaqti bo'lmasa, уже ishini sifati ham tushadi. Da, tushadi. A bizga bu to'g'ri kelmaydi. Bu yerda demak, o'zbek ayollar ham ishlashadi. Ana qalaychi? Masalan, uchun ofitsiantlar, mehmonlarga qaraydiganlar, buni tushunishim bo'yicha turli xil millat vakillari va ularda chunki bular aslida kontaktda mehmonlar bilan. Bizning mehmonlarimiz masalan Dubayda qaysi millat bo'lsa, hammasi shu yerga kelyapti hozircha. Masalan, masalan, o'zimizni ruslarga yuzlanishlar, angliyan, yevropa, arablar, o'shani hisobiga olib, ingliz tilini biladigan, hamma tilni ko'proq biladigan odam tanlagan. Asosiy trebunya bu ingliz tili, keyin rus tili, o'zbek tili, keyin arab tili. Masalan, birikta kollegalarimiz bor, arab tilida gaplashishadi. Masalan, arab mehmonlarimiz kelishganda hali ba'zi bir arab mehmonlar ingliz tilida gaplashgisi kelmaydi, masalan. No, o'shalar bilan bemalol arab tilida gaplashib, taomlarni tushuntirib, menyuni tushuntirib ishlaymiz. Zo'r. Zo'rda hamma yo'q zo'r. Ikkinchi etajga chiqamiz. Mana bu food and beverage, ya'ni shu umumiy ovqatlanish sohasi Dubayni yalpi ichki mahsulotining sezilarli qismini tashkil qiladi va pandemiyagacha bu sohada ko'plab yangi restoranlar ochilayotgandi. Pandemiya qanaqa ta'sir qildi bu sohaga? Juda yaxshi savol berdi, chunki pandemiyagacha 8 mingdan ko'proq restoran bor edi Dubayda. To есть har oy bir 20-30 ta restoran ochilib, to есть уже перенасыщение бұл кетіп тұрады, да, уже ресторанлар чересчур көпейіп кетіп тұрады. Масалан, бітті проблема бар ке, ресторан білан шуғылламаған адамлар, да, ман ресторан ашышты біламан, там ресторан езушылды біламан, да, ресторанлар ашышады, и ұзаққа бармасынан япылып кетеді ұшы ресторанлар, да. Пандемия пайты да көп ресторанлар япылды. Но, әліге ұшы ішіні яқшы үйрілтмеген нымалар, тәргелік көрмеген ұшы فورس مشهور فایت گذاشتنی کرد مگه این سال کوپ ریستارانلر دیاب شد. نه، که گفته میشه سینیشی وجود داره، و اونها سرچینه بار ریستارانلر خالد. نه کوپ ریستارانلر دیاب شد، یه حاضر گذاشته خیلی باشیم یعنی یوم. خیر، مرزکه سیز پاندمیه دن کین، این حالا توجه مده.
tushunarli. Lekin birinchi to'lqinidan keyin mana o'tgan yili o'zingizni yangi restoranlaringizni o'zingiz shaxsiy restoranlaringizni ochdingiz. Ungacha boshqalarning restoranlarini yurgizib berardingiz. To'g'ri vaqt tanladingizmi restoran ochishga? Da. O'zingizga ishonasiz? Da, 100%. 100%. Chunki masalan aytishadi-yu, mana bu krizis paytida nimalar keladi, vazmojnostlar paydo bo'ladi, to'g'rimi? Bu ham xuddi shunaqa situatsiyaga o'xshagan narsada, men o'ylaymanki, shu pandemiya bu o'shunaqa moment bo'ldi Dubai bizning food and beverage sektorimizda. I o'sha vazmojnost paydo bo'lganda biz vazmojnostni ushab, xudo xolasa shuni shundan foydalanishga harakat qildik. Never let me go. Hech qachon meni qo'yib yuborma. Bu yerda endi o'zimizni Rishton keramikasini. Oho. Ozgina nimasi reklamasi. Farg'onalisiz. Men asli Rishtonlikman. Aha. Men Rishtonda tug'ilganman. Lekin bog'cha, maktab polni Farg'onada bo'lgan. O'sha Rishton keramikada. O'zimizni nimalarni ham ko'rgan bo'lsangiz, choyni piyolalar. Buni botta qilishadimi yoki u ham Rishtonda olib kelingan? Mana o'zbek restoranini yana boshqa joylarda ochish niyatingiz bormi? Obязательно. Xayolida. Biz chunki mana hozir siz bilan intervyuga kelishayotgan vaqtimizda siz Yevropaga ketishingiz kerakligini aytdingiz oilangiz bilan. Lekin bizdan kutib turdingiz. Buning uchun katta rahmat. Yevropaga ketishingiz ishingiz bilan bog'liqmi? Yo'q, yo'q, просто bu. Ha, bu dam olish. Dam olish. Ha, bu ochish niyati yo'q. Hozircha yo'q. Hozircha biz bizning asosiy zadachamiz bu Birlashgan Arab Amirligi i mana shu arab davlatlari. To'y Saudiya Arabiya, Qatar, Bahrayn mana shu davlatlarga kirib, o'zimizni milliy O'zbekiston taomlarini kartaga qo'yish. Bizning zadachamiz, bizning missiyamiz desak bo'ladi, o'zbekiy kuxnyani o'sha turetskiy, livanskiy kuxnyalardan ustun qilib, hammaga mashhur qilish. Bu bizning lichniy kompaniyamiz missiyasi. Yaqin oradagi rejalaringiz qanaqa? Yaqin oradagi rejamiz hozircha mana bu yaponskiy restoranimizni ochishimiz. Undan keyin xudo xolasa zo'r yana filiallarga bo'linadimi yo mana shu xudo xolasa obязательно. Obязательно. Zo'r bizi haligi flagship restoranimiz bo'ladi i obязательно zo'r xudo xolasa butun dunyo mashhur bo'ladi. Aha. Nega O'zbekistonda restoran ochmaysiz? Xudo xolasa ochamiz. Niyat bor. Obязательно. Taxminan bu qaysi yil? Hali qachondan keyin? Hali aniq emas, lekin obязательно xudo xolasa O'zbekistonda ochamiz. O'zbekistonda o'zingizni tadbirkorlik faoliyatingizni yuritishingizga hamma sharoit bormi, nima deb o'ylaysiz? Ha. Конечно, bor. Конечно, bizda masalan, biz o'zimiz hali bitta tadbirkorlik bilan shug'ullanganimiz yo'q, lekin ko'p mehmonlarimiz kelishyapti, masalan, Toshkentdan kelishadi, boshqa viloyatlardan kelishadi. Pожалуйста, hammasi xursand, chunki возможность bor ekanki, shular shu insonlar mana shu yerga kelib dam olib ketishyapti. Demak, bizda уже продвижение bor. То есть odamlar уже o'sha biznesmenlar ishlab, o'ziga o'sha imkoniyati borki, chet elga oilaviy chiqib dam olib ketishyapti. Bu уже O'zbekistonga oxirgi marta qachon borgandingiz? Pandemiyadan oldin 2019-yil. 2019-da. O'tgan yil boraman. Da, da, da. Oilangiz xos siz bilan yashaydi Dubayda, lekin qarindoshlaringiz bor O'zbekistonda. Demak, tez-tez borib turasiz. Tushunarli. Mana 2 etaj, 2 qavatli bino. Da. Qancha anaqasi kvadratni metri? 1000 desa bo'ladi, 1000 kvadrat metr. 1000 kvadrat metr? Da. Square feet hisoblaymiz. Mirzaki zo'r. Da, zo'r. Logotip juda ham bitta anu O'zbek televideniyasidagi bitta anaqagi kanalni logotipiga o'xshab ketadi Zo'r TV. Tak. Ko'rgan bo'lsangiz, unga aloqasi yo'q, lekin. Yo'q, mana biz partner etilamiz, ko'p tanladik-da, masalan, qaysi nimani qilamiz? Logotip bo'yicha. Da, logotip bo'yicha, i nom bo'yicha. Nom bo'yicha. Nom bo'yicha, rosa izlandik, boshqa oila a'zolarimizni uje jalb qilib, hamma birgalikda o'yladik, qanaqa nom qo'yamiz. Brainstorm qildik. Da, brainstorm, chunki birinchidan bu biz lokatsiyani ko'rsangiz, bu очень такой zo'r lokatsiya da. Juda zo'r. I biz uchun bu bizning milliy restoranimizni qo'yapmiz. Bu na vyshchem uryuvni bo'lishi kerak, zo'r bo'lishi kerak deb o'sha tomondan zo'r nomga
toxtadik. Siz aytgan Zo'r TV haqida to'g'risi biz ochganimizdan keyin eshitdik. Biz Zo'r TV haqida umuman ma'lumotimiz yo'q edi. Ochilish marosimida 17-dekabrda ochilish marosimi bo'ldi. Dekabrda ochildi bu 2020-yil. Da, 2020-yil. I ochilish marosimi Sevara Nazarxon kelib, o'shanda Zo'r TV ni gapirganlarida o'shanda bildik. Sevara Nazarxon sizlarga yetdi. Da. Zo'r TV'ga o'xshar ekan dedilar. Zo'r TV dedilar, o'shanga kim biz aytdik, biz Zo'rda hech qanaqa aloqamiz yo'q. İmanımcı ularda Zo'r boshqacharoq yozilardi. Ustida naqa apostrofi bor edi. Apostrofi bor edi ishda. Tak shu biz Zo'r TV'ga ishlar qilamiz. O'tiramizmi? Restoran biznesida sizning nazaringizda top 3 ta eng qiyin narsa, qiyinchiliklari, o'ziga xos taraflari restoran biznesini. Endi qarang, restoran bu iskustva da, bu restoranni yuritish, restoranni sera bu san'atda. I birinchi asosiy zadacha bu o'sha konseptingizni nima qilganingizdan keyin da, o'sha tushunganingizdan keyin bu lokatsiya. Любой ресторанда 50% успехи бу локацияга боғлиқ. Сиз масалан дунёдаги энг зўр ресторан концептига эга бўлишингиз мумкин, лекин локацияңиз нотўғри бўлса, масалан, одамларга этга бориш ноқулайлик бўлса, одамлар келади. Локация танлашда нималарга эътибор бериш керак? Локация танлашда ўша географический географиясига қарайсиз локацияни. Қанча одам яшайди, қанақа поток людей да, туризм, энди Дубай туризм билан ривожланган. Qancha turistlar boradi o'sha nimaga? Atrofingizda qanaqa binolar, atrofingizda qanaqa restoranlar? O'sha polniy muhit o'rganib chiqiladi. Keyin ochilgandan keyingi qiyinchiliklar balki. Ochilishdan oldin qiyinchiliklari juda ko'p. Quruvchilar bilan qiyinchiliklaringiz bo'ladi. Ochilgandan keyinchi ishlayotgan paytda, chunki ochib olish bitta mayli, bitta masala. Ochilgandan keyin mo'tadil, stabil ishlash menimcha qiyinroq bo'lsa kerak bu. Bu любой restoranda eng asosiy vazifasi bu o'ziga standartni standart qo'ygandan keyin o'sha standartdan tushmaslik. Da, masalan bugungi yegan oshingiz, masalan 3 kundan keyin kelsangiz bir xil osh bo'lishi kerak. Tushunyapsizmi? Masalan, bugun yegan somsa o'sha 3 kundan keyin bu taomlar sifatida. Servis haqida gapirsangiz, bizning sfera bu 60% desiz bo'ladi. Bu inson bilan insonni bir-bir bilan bo'lgan munosabat. To'g'ris, bu ofitsiantlar, bu hostesslar hammasi o'sha mehmonlarni qanaqa qilib kutib olishi, mehmonlar bilan qanaqa munosabat qilishi, mehmonlarni qanaqa qilib kuzatishi, bu hammasi juda важный faktorlar. I bu sekin-sekin o'rgatilib, o'sha bizning milliy mehmon do'stlik traditsiyalarini o'rgatish. Chunki har xil millatli insonlar ishlashadi, o'shalarga o'rgatish. Personal. Ну, конечно, персонал, masalan, stabil ushlab turish qiyin bo'lsa kerak, personal. Masalan, aytibman, har bitta inson, bu ham insonda o'ziga yarasha uyda muammosi bo'ladi, boshqa bo'ladi. Eng og'ir narsasi bu, masalan, особенно pandemiya paytida birikda kollegalar, masalan, qarindoshlar ro'yini yo'qotdi, da, lekin bora olmaydi, chunki aeroportlar yo'q, bog'da boshqa. O'shalarni motivatsiya qilish, o'shalarni hali komfort nima qilib berishda hali sizlar chiqib, чтобы tushunishdi, что biz nafaqat birga ishlaymiz, hali ular biz bilan ishlashadi. Biz hali oila sifatida bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, ularning ruhini ko'tarish. Birzaki, mana qarang, sizni mana restoran ish sohasida juda ham katta tajribangiz bor. Dubayda ham, katta Londonda ham ishlagansiz. So'ramoqchi bo'lganim, mana o'zi mana Dubayda O'zbek oshxonasiga bo'lgan talab va O'zbek oshxonasi umuman qanaqa darajada bu yerda mashhur? Qarang. Biz Orzu Hospitality'ni o'zimizga missiyamiz bor. Bizning missiyamiz birinchi o'rinda bizning milliy taomlarni, O'zbekiston taomlarini kartaga qo'yish. Bu degani mana lichniy missiyam ishchilarim oldida, o'zimiz mehmonlarimiz oldida, yurtimiz oldida mana missiyam o'sha arab davlatlarida masalan livanskiy kuxna, turetskiy kuxna juda znamenita. Men o'shalarda o'shalardan o'tib ketish missiyasi bilan shu restoranni ochganman. Hozirgi
paytdagi mashhurligi qanaqa o'zbek? Juda yaxshi. Masalan, конечно, masalan, qaysi millat vakillari ko'proq keladi? Asnoy o'zimizni ruskiy yozishli millatlarda, no arab mehmonlarimiz ham juda ko'p. Masalan, karinno arab mehmonlarimiz juda ko'p. Chunki masalan, bizning osh ularda arablarda mansaf degan taomlari bor. O'shanga o'xshab ketadi. Kim bilər ingiliski ovqatlarni yaxshi ko'rsatib, o'sha o'zlarini biryanilarini yeyishadi. Abzu osh yeb, ular mazaqlarda. Chunki masalan, osh yoqadi ularga. Osh juda yoqadi. Juda kaloriyli deb hisoblashmaydimi? Yo'q. Chunki bizda ovqatlarimiz bari kaloriyasi ko'proq boshqa oshxonalarga nisbatan. Biz arab do'stlarimiz ham kaloriyli ovqatlarni yaxshi ko'rishadi. Yevropaliklar misol uchun boshqa mazaq qilishadi. Masalan, kecha birikta mehmonlarimiz kelishdi, 70 yashar Yevropadan kelgan mehmonlarimiz osh yeyishdi. Men kirib, qaytdan bilasiz osh haqida desam, aytyaptiki, biz deydi, O'zbekiston haqida ko'p o'qiganmiz, bilamiz. Oshni doim haligi internetlarda o'qib, eshitib yemoqchi bo'ldik. O'shanga internetda O'zbek restoran deb yozganimizda, mana shu zo'r chiqdi-da, o'shanga keldik ishda. O'shanga bizning asosiy missiyamiz, yana bir marta aytaman, bu O'zbek restoranini butun arab davlatlariga, masalan, Birlashgan Arab Amirligi, Saudiya Arabiyasi, Bahrayn, Qatar hamma yoqqa mashhur qilish. Bu birinchi etap bizning missiyamiz. Keyin uje Yevropaga chiqish, keyin Iza Atlantik okeani. Bunaqa bizning ambitsiyamiz. Rejalar ham bor. Ha. Mirzaki, mana sizni darajangizdagi restorator va menejerlar qancha daromad topishi mumkin Dubayda? Tasavvur qilamiz, siz restoran ochmagansiz. Qaysi restoranda shu menejer, restorator bo'lib ishlayapsiz? Qancha daromad topishingiz mumkin? Endi qarang, restoran menejer bor, restoran generalni menejer bor, operatsion menejer bor. Operatsion direktor bor, upravляющий partner bor. Siz qaysi restoranga menejer sifatida birotasini olsangiz, masalan, oyligi $3000 tepada bo'ladi. Anton Wiener bilan ishlayotganingizda qancha daromad topardingiz? Достаточно. Aytamiz. Yo. Chinarli. Aytsangiz yaxshi bo'lar edi lekin. Kingiz olg'otoring. Xo'p, Mirzo Hafizov versiyasi bo'yicha top 3 ta restorator. Top 3 ta restorator. Restorator? Так, qaytdi Dubaydami? Farq yo'q. Так, Ричард Керинг, бу Каприз Холдинг компаниясының егасы, Бүйік Британияда жүді көп ресторанлары бол, жүді успешны ресторанлары, базы бір ресторанлары 100 жылдан көптен бері уже, да, бұл ерді Бірләшкен Араб Амірлігі де, Бульдозер Групп, жүді көптенімаге еге, тәжірібеге еге, көптен репутацияге еге. Деме Александр Орлов? Александр Орлов, Евгений Кузин, машин инсанлар, өзге ереші немалары бол. И Аркадий Новиков. Аркадий Новиков, да, бу инсондан көп нәрсе өргенсе болады. Шунарлы, а өзбек рестораторлар балки сиз танидиганлар бармы? Лично танидиганларым юк. Юк, лично танидиганларым юк. 2013 йылда адашмасам шу YouTube канал ачкан экансыз. YouTube каналга 13-нче адашмасам йылда skydiving кылган видеоңызды койгансыз. Да, да. Bo'lganim, Dubayga turist sifatida kelayotgan odamlarga qanaqa turdagi ko'ngil ochar tadbirlarni maslahat bergan bo'lardingiz? Skydive obязательно. Skydive bu adrenal qanaqa ashishini, men o'zim unga unaqa ko'rmaganman. Mazza qiladi odam. Yo'g'i? Da, u ajoyib bir ashishini. Qo'rquv bo'lmaydimi, misol uchun? Yo'q, конечно bo'ladi. Qanaqasi bu o'ylayman. Panatlikdan sakrayapsiz, конечно, qo'rquv o'ziga yarasha qanaqa bir qo'rquv bo'ladi, lekin parashutdan, samolyotdan sakraganingizdan keyin уже ощущение уже
уже қорқуы естен шығып кетеді. Шүнки манзара шунчалы ажайып, өзіңізді құштай his қыласыз. Яғни, бұны менімше парашютистлер, десантлар мана жақсырақ айтып берсе керек, лекин бұл skydiving. Skydiving. Яна нама, мысалан, пустыняға барса болады. Сафари тур. Сафари тур қылса болады. Мен ресторанда сырды ішлеген, ондай немеге вақтым жоқ. Жоқ, а? Да. Masalan o'sha 2013-yilda skydivingga borgan bo'lsam, undan keyin qaytib borilganim yo'q. Bir marta borgansiz? Ha, o'sha borganim. Masalan safari deysiz, safariga borgan bo'lsam bir marta yo ikki marta borganman. Yo'q, 2008-yildan beri Dubaydasiz deka. Da. Vaqt yo'q. Chunki mumkin vaqt bo'lishi kerak. Unda blitz. Rare yoki medium rare. O'zingiz variantingiz aytsangiz ham bo'ladi. Medium. Medium rare. Medium, просто medium. Medium. Da. Эконом или бизнес-класс? Эконом. Эконом. Ташкент или Дубай? Фаргана. Катта рахмат, Мирзаке, вақтингиз ажратганингиз учун. Шукр, сизга.